meni qattiq yaralandim. Do'stim uzoq vaqt meni qo'lda ko'tarib, yordam izlab yurdi. Keyin baland tog'lar orasidagi maxfiy qishloqqa borib qoldik. Bu qadimiy shifobaxsh joy edi. Pandalar qishlog'i. Buni nima keragi bor? Shu siz ham o'zimga yoqaman-ku. Nega bilmas ekanman, men ajdar jangchisiman. Uyoq bu yoqqa yurish, oyoq qo'llarni silkitish, vodiyni himoya qilish, haligi ming marotaba ortga qaytdim. Har safar har xil tarzda halok bo'laverdi. Javobni bu yerdan topib bo'lmaydi. Men mahbus 786-chi. Qamoq darchasidan mayus boqaman. Ezar yurt sog'inchi. Dilni yoqaman. Mana buni urug' deb tasavvur qil, xo'pmi? Bu tosh-ku. Toshligini bilaman. Bir daqiqaga urug' deb tasavvur qilaylik, xo'pmi? Mana. Daraxtga qara. U katta va baquvvata. Qachonlardir u ham senga o'xshagan nimjon, kichkinagina nihol bo'lgan. Ana shunday kichikdan kattaga aylanish uchun ozgina vaqt va sabr-qanoat kerak xolos. Meni boshqa soyalarim ham bor. Davud, menga qara. Sen ishlardan biroz uzoqroq ushlayman. Sababini bilasan, kimligingni bilishadi. Politsiyada barmoq izlaring bor. Majburman shunga, Davud, majburman. Aytgancha, sizga bir yangilik bor. Men Parijga ketyapman. Juda ahmoqonami? Xo'sh, ular qani? Nima bo'lardi? Gullar, bugun menga gulob kelishga va'da berganding. Yana biror nima ko'rib qoldingmi? Ya'ni qanaqa? Malikxonim, shunchaki ayt. Meni eng ko'p sen tanisan. Seningcha men qanday odamman? Men juda yolg'iz odammishman. Meni hech tuzuk do'stim yo'qmish. Aslida hech kim men bilan do'st bo'lishni xohlamasmish. Ember, James, uyg'onadigan vaqt bo'ldi. Tug'ilgan kuning bilan. Senga ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ygan. Shoshma, avval Jamesni chaqirish kerak. Sovg'amiz ikkingiz uchun, egizaklar uchun. James, uyg'on. James? U qayoqqa g'oyib bo'ldi ekan? Bo'pti, ketdik. Shu payt Muhammadjon akaning telefonlari jiringlab qoldi. Endi o'tirib sizga qarasam. Avval yozib bo'lgandim. Shu qarab o'tiribman.